Farzandimizga Ibrohim degan ism qo'ygan edik, lekin u negadir chaqaloqligidanoq ko'p kasal bo'lar, ba'zida hushidan ketib o'zini yo'qotib qo'yar edi. Bu hol 5 yil davom etdi. Tanishlardan biri shunday dedi: "Ibrohim, ya'ni payg'ambarning ismini berish mumkin emas. Sababi bola ko'tara olmaydi. Shuning uchun ismini o'zgartirish kerak." Uning so'zlariga kirib, bolaga Sayfulloh degan ism qo'yganimizdan keyin hammasi joyiga tushib ketdi. Bu bog'liqlik haqiqatga qanchalik yaqin? Bizning diniy kitoblarimizda, hadisi shariflarda, farzand tarbiyasiga oid asarlarimizda, mo'min musulmonlarnikida bolalarga payg'ambarlarning ismini qo'yib bo'lmaydi degan gap yo'q. Balki aksincha qo'yish kerak degan ko'rsatmalar bor. Mana shu savolni bergan muhtaram tinglovchimiz ham o'ylab ko'rsinlar. Mahalla ko'y, qavmi qarindoshlar, yani yurtdagi kishilarni ismlarini bir esga olsinlar. Ibrohim, Ismoil, Davud, shunga o'xshagan yana boshqa Muhammad, misol uchun mana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ismlari, Yaqub, shunga o'xshagan ismlar nihoyatda ko'p. Mo'min musulmonlar bolalariga mana shunaqa ismlarni qo'yishni faxr deb biladilar. Bu hadislarda kelgan nihoyatda yaxshi bir demak ismlar bo'la oladi. Mana shuni voqeani o'zi shuni ko'rsatib turibdi. Agar mana shu hatto kelgan falsafaga qaraydigan bo'lsak, har bir o'g'il bolaga payg'ambarning ismini qo'ysa ko'tara olmay kasal bo'lib qoladigan, hushidan ketadigan bo'lsa, xalqni ichida bunchalik ismlar bo'lishi mumkin emas edi. Mutlaqo qo'yilmay qo'yar edi. Demak, millionlab Ibrohimlardan bittasi bemor bo'lib qolsa, shu hatto aytilayotgan holatga tushib qolsa, bu barcha Ibrohim ismlilar shunday bo'ldi degani emas. Mana shu narsani yaxshi anglab olish kerak. Eng muhimi, payg'ambarlarning nomini bolalarga qo'yish go'zal ish ekanligi, yaxshi ish ekanligi, xayr baraka ekanligi kitoblarimizda, hadislarda kelgan. Ana shu narsani biz o'zimizga dastur qilib olishimiz kerak. Yoshi bola bo'lsin, katta odam bo'lsin, qari odam bo'lsin, u dard, kasal Allohdan bo'ladi. Kimga, qachon, qandoq kasalni berishni Alloh taoloning o'zi biladi. Bu insonning ismiga, turgan joyiga yoki boshqa narsasiga hech qachon taalluqi yo'q, bog'liq bo'lmagan narsa. Bu hattagi kabi ismni o'zgartirgandan keyin bolani yaxshi bo'lib qolishi bu tasodif bo'lishi mumkin. Yoki ismini o'zgartirish bilan birga yana davo choralarini, tuzalish choralarini ko'rgan bo'lishlari mumkin. Yoki Alloh taoloning irodasi shunga ketgan bo'lishi mumkin. Yo qolaversa bu fitna ham bo'lishi mumkin. Fitna degani ya'ni sinov. Bir narsani shunaqa noto'g'ri e'tiqodni qilib qisa, o'shini yuritib qo'yish orqali odamni, demak, adash holatlari bo'lishi mumkin. Bundan Xudo o'zi saqlasin. Eng muhimi, bu savolni berilganiga rahmat, chunki mana shu dinimizga zid bo'lgan narsani e'tiqod qilib qo'ymaylik. Tushunchani o'zimizga, demak, bir diniy aqida darajasiga ko'tarib olmaylik, haqiqatini bilaylik deb berilgan savol. Buning uchun rahmat.